marja degan narsa bor. Tovar olib keldingiz, tovar ustiga qo'ygan pulingiz bor. Marja deydi buni. Marja. Keyin sizga o'sha farqi xarajatdan keyin foyda qoladi. 10 ming dollarni bir oyda bir marta aylantiradi, lekin kimdir 10 ming dollarni bir haftasiga aylantiradi. Lekin marja kam qo'yadi. Qaysi birini prebel ko'pcha tez ko'p aylantirganini. Bir xilla bir yilda bir marta aylantiradi. Ko'p olib keladi-da, to keyingi sotguncha bir yil o'tadi. Bir xilla 3 oy aylantiradi. Qancha tez aylantirsangiz, bir xilla bir kunda aylantiradi. Misol uchun nima? Oziq-ovqat, non. Har kuni aylanadi. Tushunasizmi? U non qop ketsa, u vigidnami? U zararga bo'lsa ham sotib olish kerak u nonni. Chunki u har kuni aylanadigan u. Har kuni pul aylanish kerak u yerdagi mahsulotda. Yoki sut qattiq tez aynaydigan narsada. Ostatka bo'lib qop ketsa, siz o'ylaysizda, men buni palon sumga olganman. Endi bu qop ketyapti. Zararimga qanaqa sotaman deb o'ylab o'tirmagin deyapti. Tushunasizmi? U agar naborot ostatka bo'lsa, naborot uman tasavvur qiling, uje surak o'tib ketdi. Aksiya ham sotmadingiz, uni tashlab yuborishingiz kerak uje. Musor u pulingizni. Arzonroq sotib pulga aylantirgan yaxshimi yoki вообще musorga tashlagan yaxshimi? Musorga ham pul to'laysiz. Yo, o'zida. O'shaning uchun aytadi, o'tgan gal aytdikki, ABC 20 kundan 40 kungacha bo'lsa bu xadoy. 40 kundan 60 kungacha bo'lganlar o'rtacha sotiladigan, 60 kundan uje 90 kungacha bo'lgan tovarlarni uje aksiya qilib sotib olishlar kerak. Agar 3ta 4ta magazin bo'ladigan bo'lsa, mana shu holatda nima qilinadi desa, bitta magazinni faqat aksiyaga tovar ostatka ko'p bo'lsa, bitta magazin stok deydi, out of stock deydi, ya'ni bozori qaytgan mollar deb aksiya e'lon qilib sotib olish kerak bo'ladi. Ostatkani ushlab o'tirish kerak emas. Men pulimni chiqarishim kerak, men qilishim kerak degan narsa sizga foydaga ishlamaydi. Nimaga deganda vaqt. Vaqt davomida sizda xarajatingiz bor-da. Xarajat to'xtamaydi. A tez kapitalga aylanishi xarajatlarni oldini olishga sababchi bo'ladi. Chunki uni o'zi narxda sotamasangiz, sotuvchiga berishingiz kerak, nalogini berishingiz kerak, arenda ketaveradi, tushunasizmi? Undan ko'ra uni zararga bo'lsa ham sotib, tezroq foyda keladigan tovarga tiqib aylantirgan ma'qul degan narsa bor. Shuning uchun marjadan ko'ra kapitalni оборачиваемость капитала deydi, muhim hisoblanadi. Tushundinglar? Borasizlar bugun ostatkangiz ko'tarasiz. Siz ham ostatkangiz ko'tarasiz, ostatkangiz ko'tarasiz. ABC analiz qilasiz. 20% dan oshuvcha bo'lsa, nima bu? Biling, uni aksiya qilib, o'zi 10 bo'lish kerak. 10 bo'lsa, eng xadoy tovarlarni foizi 10 dan oshib ketmas kerak. 10 dan oshib ketmas. 10 bo'lsa, uni tezroq izbavitsa qilishni tavsiya qilaman. 20% bo'ladi. Ha? 100 million bo'lsa 20 millionligi nihoyatda o'sha ano turishi mumkin. Mumkin. Ozoqqa do'kon bo'ladigan bo'lsa, a do'konda 20% mahsulot qoladigan bo'lsa, bo'shiydi u. 20% mahsulot. Siz aytayotgan kuniga qarab uni tarqatmaydi. Hamma har оборачиваемость degan narsa deyapman men kapitali. Non misol uchun har kuni aylanadi. Shokoladlar qanchadir aylanadi. Aylanish muddati bor-ku. Muddatga qarab. Tushunasizmi? O'sha hamma narsa muddatga qarab bo'ladi-da, оборачиваемость. O'zini-da. O'zindan foyda olmaydi, mana shu nomda o'zini aylanishi. Har bir tovarda o'zidan. Endi siz do'kon format bo'lsa, bir xilla kiyim-kechak bor, moda o'tib ketyapti. U ostatka bo'lib qolib ketsa, sizga foydasi yo'q degani. Yoki kiyim-kechak, yoki oyoq kiyim. Uni sezon 2-3 oyda uje tozalashingiz kerak. Bo'lmadimi 2-3 oyda 20% dan oshib ketyaptimi? Bilingki, uje sizda marketingda muammo degani. Uchinchi eng asosiy ko'rsatkich vafodor. Buni oldin ham aytdim, o'tgan darsda ham aytdim. Loyalli klientlar miqdori 67 undan ko'p bo'lishga harakat qilish kerak. Loyalli klientlar miqdori, ya'ni sizni eng yaxshi ko'rgan vafodor klientlaringiz klient biznesni rivojlanish darajasini belgilab beradi. Shuning uchun mana shunga qarashingiz kerak bo'ladi.